O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. O'lsang bolalaring ham qabrgacha boradi. Aytchi, unda sen bilan qaysi biri qoladi? Qiyomatda qay biri gunohingni oladi? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Ko'ngling kimni xushlasa, o'sha bilan suhbat qil. Tikonlarga qarama, gulga qarab rohat qil. Asabingni qiynama, yuragingga shafqat qil. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Jufting uchun yasanib, ey ayol, hech tolmagin. Qarilikni bo'yningga aslo aslo olmagin. 10 ta bolang bo'lsa ham erginangdan qolmagin. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Kunlar kelar.